Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun men oshnamni yoniga keldim. Kaftarlarni nomini va narxini aytadi. Nomi nima? Urg'ochi. Nomi nima? Budi. Budi. Nechi pul? 200 ming. 200 ming. Uchadi, yo'qolib ketadi tepaga. Faqat O'ynaydimi? Uchta o'ynaydi o'ynaganda. Ha, kamroq ekan bu. Ha, kamroq. Kamroq o'ynaydi. Dragonmi? Bu dragon. Nechi pul? Bu 500 ming. 500 ming. Ha, Erkakmi? Erkak. Bu yana budini anavi parasi. Erkagi. Parasi. Agar olsalaring para bo'lib, mayli, sizlarga 650 ming qilib beramiz. Para qilib olsalaring. Aha. Chiroyli kaftar. Yaxshi gapir. Buni nomi nima? Chubati. Chubati. Nechi pul? Bu 500 ming bu. Erkak yo urg'ochi? Erkak. O'ynaydi. Nechta? 3ta 5ta o'ynaydi. Bu ham kamroq ekan. Dumini qara, full bo'yab yomg'irga. Buni nomi nima? Pokiston. Pokiston. Nechi pul? 250 mingmi? 250 ming. 250 mingmi? Nechi pul men bilmayman. 300 mingmi? 300 mingmi? Erkakmi, urg'ochmi? Erkagi. Erkagi. Urg'ochisi 250 mingda. Erkagi. Aha. Bu nechta o'ynaydi? 5ta 5ta o'ynaydi o'ynaganda. Ha. Buni nomi nima? Kasan. Kasan. Nechi pul? Bu ham 150 ming. Nechta o'ynaydi? Bu endi o'ynaydi, uchib qo'yganmiz yo'q. Bu o'ynaganimga suv agorotgacha qolib ketgan ekan. Shu solib qo'ydim kaftarxonaga. Ha. So'qatyapti, yaxshi kaftar. Bu parasi bormi yo'qmi? Yo'q, endi para. Maladoy. Erkakmi, urg'ochimi? Erkak. Bu ham erkak, a? Bitta qoldimi? Yo, ikkitami? Buni nomi nima? Chubati. Chubati. 400 mingmi? 400 ming. Bu 15ta 10tadan ziyod o'ynaydi. Mana shuni olsalaring yaxshi. Drakon bilan parasini olsalaring ham yaxshi. Buni parasi bormi? Yo'q, endi maladoy. O'yna oq bilan para bo'laman deyapti. Parasi yo'q, a? Maladoy endi. Bu erkakmi? Urg'ochi. Urg'ochi. Bugungi shular, qolganlarini ham ko'rsatib yuramiz. Mana shu video qachonki 50 tadan, yo'q, 100 ta like yig'sa va 100 ta obunachi kelsa shu videodan biz keyingi videoni yana katta video yasaymiz. Obuna va like'ni bosib yuringlar. Omad.